Toshkentda birinchilardan bo'lib ochilgan 4 qavatli pizza, multi-layered pizza o'zining Darxon filialini ishga tushirdi. Yangi filial ham juda qulay joylashuvga ega. Mirzo Ulug'bek tumani, Darxon saylgohi ro'parasida. Multi-layered pizzada 4 qavatli pizzaning 20 dan ortiq turi bor. Shuningdek, pizza bilan birga kofe, choy, professionallar berishingiz mumkin. Kecede anılar, kuruk sonra mahi anılar, illa illa kadı yavrar, ummam ve nazar.